Nima qilyapti u inson? Kung fu bu. Hamma qo'lda qilsa, bu oyoqda qilar ekan, ko'rdingmi? Ustoz bekorchi, ustoz bekorchi. Adashtirma. Men ustoz mashinikman. Kim bo'lsangiz ham sizda muhim gapimiz bor edi. Orqamdan yurlaring. Nima gaplaring bor edi? Ustoz, bizga kung fu sirlarini o'rgating. O'rgatmayman. Nega endi ustoz? Senlar ham kung funi o'rganib, oktagon ligadan jang so'raysanlar. Aslo, biz Susanbilga bormoqchimiz. Ha! Unda o'rgataman. Qarash, birinchi mashq. Qale.